ilmga chanqoq yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash va rag'batlantirish, intellektual sog'lom raqobatni yuzaga keltirish maqsadida Adliya vazirligi tashabbusi bilan yuridik texnikum o'quvchilari o'rtasida idrok intellektual o'yini o'tkazildi. Galdagi lavhamiz shu haqda. Nihoyatda qiziqarli tarzda bo'lib o'tgan intellektual o'yin davomida yosh o'g'il-qizlar umummilliy qonunchilikka oid qiziqarli savollar, huquqiy bilimlar hamda boshqa tezkor savol-javoblar orqali o'zaro bellashdi. Shuningdek, qonunchilikka doir o'zlari tayyorlagan takliflarini ham taqdim etishdi. Idrok aql o'yini asosan ikkita bosqichda o'tkazilib, birinchi etapda barcha ishtirokchilar ingliz tilida qonunchilikka taklif mavzusida taqdimot namoyish etishlari kerak edi. Mazkur shartda eng yaxshi deb topilgan ikkita jamoa Namangan va Jizzax viloyatidan kelgan o'quvchilar chorak finalga yo'llanma olishdi. Qolgan 12 ta yuridik texnikum jamoalari qur'a tashlash asosida ikkinchi bosqichda o'tkaziladigan guruh o'yinlarini boshlab yuborishdi. Birinchi o'rin uchun kurash Navoiy hamda Farg'ona viloyati bilimdonlariga nasib etdi. Va nihoyat hayajonli va qiziqarli kechgan final bosqichida navoiylik zuqqolarning qo'li baland kelib, birinchi o'rin g'oliblik shoh supasini egallashdi. Intellektual o'yin idrokda Navoiy viloyati advokatlar jamoasi nomidan ishtirok etdik. Ushbu o'yin orqali boshqa texnikum o'quvchilari o'rtasida yaqindan tanishuvlarni amalga oshirdik. Bilim almashdik, tajriba almashdik. Musobaqa so'ngida g'olib jamoalar qimmatbaho esdalik sovg'alari bilan taqdirlanishdi. Bundan tashqari, o'yin mobaynida eng bilimdon o'quvchi, eng tezkor javob bergan ishtirokchi, eng ahil jamoa kabi qator nominatsiyalar g'oliblari aniqlanib, ularga ham alohida rag'batlantiruvchi mukofotlar berildi.